Oling, do'stim, mani butun dunyo ko'rsin. O'zi hamma taniydi mani, do'stim. Olmasangiz ham tanaveradi. Lekin mayli, kadrlarga tushib qolganimiz yaxshi. Yaxshi bola, tillo bola. Yaxshi. Charchamasdan. Assalomu alaykum, Chimyon kanalining aziz obunachilari, uzoq yaqindan bizni kuzatib borayotgan birodarlar, akalar, ukalar, qadrdonlar, biz Farg'ona viloyati Farg'ona tumani, ha, Chimyon Mindon Xongiz chorva bozori bo'ladi, akalar. Shu Chimyon kon chorva bozoridan chiroyli qilib yoritib berishga harakat qilamiz. Videolarimiz like bosib, kommentariy, fikrlarni bildiraverasizlar. Kanalimizga mehmonlar ekraningizning o'ng tomonida turgan obuna bo'lishni bossangiz, biz kiritayotgan videolarni muntazam ravishda kuzatib borishga muyassar bo'lasizlar. Agar 12 million qancha ham bo'lsa, mana u 10. Hozir buni bilamiz. Ajon qancha bo'libdi bu? 11 million. 11 million bo'libdi, akalar, 11 million. Ha. 17 sentyabr 2025 yil, kim qayerdan ko'ryapti? Ta'sir yozaverasizlar, akalar. Bu qancha bo'libdi bu? Ey do'stim, qancha bo'ldi? Bo'g'ozmi, qisirmi? Ha. Haliki, haliki, haliki. Hali. Ha. Pechkalar uryapsiz, o'choqlar uryapsizmi? Boryapsizmi? Telefon qilishsinmi? Qilishyapsiz. Ayting. 50 Ha. 723 Ha. 50 83. Qancha bo'ldi? 21 million 500 ming. Novvoychalar ekan, akalar. Xo'p, akalar, mana ena bola. Kim qayerdan ko'ryapti, yozib qo'yasizlar. Ey oshna, qancha bo'ldi? 19 bo'ldi. Qancha ekan? Ровно 19. Nechta suti bor ekan bu? Sutini gaplashmadikda. 19 million bo'ldi. Bolasi onasi 19 bo'ladi. Birinchi qora yo ikkinchi qora? Suyumizlar 19 million bo'libdi ya. Oldilaringmi? 19 million olishlar sigirlar bor. Yaxshi. Bo'yi ham bor bir 15 ta. Aka, qancha bo'ldi bu? 19. 19? Bo'g'ozmi? Ha, 8,5. 8,5 oylik bo'g'oz ekan, akalar. Tishi yaxshimikin? Bo'yini qarang. Ha, o'toringlar, o'toringlar, o'toringlar. O'toringlar. Yomon to'libdimi bozor? Ketib qoldi Umar, 19 million. Ha, bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Ha, bo'g'ozmi, qisirmi? 14 ga sotildi. 14 ga qisir ekanmi? 14 million. Tuqqan ekan, ha? Ha, baraka toping. Haydi. Torting, yurmayapti-yu bu. 14 million bo'libdi, akalar. Qisir. Xullas, xaridorlar, qo'chqorlardan ham hammasidan ko'rsataman. Mana bu qo'chqorni qarang kattaligini. 1 metrdan baland ekan. 13 million baho aytishyapti ekan. Qanchaga bermadingiz? Hozir aytaman. Qanchaga bermadingiz? 11 million. 11 millionga berishmadi. Necha yashar bu? 4 yashar. 4 yashar. Baraka toping. Mashalloh, ko'z tegmasin, zo'r. Assalomu alaykum. Akalar, mana qo'chqorlar. Aka, shu ikkovi nechi pul bo'ldi? Shu ikkalasi? 11 6. 11 million 600 ming, 5 million 800 mingdan, ha? Nima bo'ladimi? 5 million 800 mingdan bo'ladi, akalar. 5 million 800 mingdan. Bu qancha bo'ldi ekan bu qo'chqor? Qancha bo'ldi bu qo'chqor? 4 million 700 ming bo'ldi. 4 million 700 ming. Rosa boqadigan qo'chqor ekanda. Yaxshi, ketdik, davom etamiz, akalar. Ha, baraka toping. Ha. Qalaysiz? Chakatsiz? Bo'ralar yurg'izyapsizmi? Akti bo'lsanglar. Kam bo'lmang. Qadrdonlar, mana qo'zi qo'chqorlar. Necha bosh ekan bu? 5 bosh ekan adashmasam. Sotildi-da, nima deb. Ilhom nima sotildi, Ilhom aka? Ilhom aka, necha pul sotildi? 15. Qaysi? Bolasi hammi? Mana bo'g'ozmi, qisirmi bular? Uni qo'zi hammi? Ey! 15,5 million akalar. Ilhomni qo'ylar. Bunday mashina qo'chqorlarni ham ko'rsatib qo'ying. Assalomu alaykum. Necha puldan? Necha puldan? Ha, siz necha puldan bular? 3 million 800 dan bermadingizmi? 3 million 800 mingdan. Berishmadi 3 million 800. Ketdik. Qanchadan deydi? Qog'oz qanchadan ekan? 35 diyor. 35 ekan. Sotisha? Bilaman, 35. Ha. 1 million 235 ming ekan dollar akalar. Qo'zilar. Qo'zi qo'chqorlar. Egasi yo'q, olinganmi, sotilganmi? Ketdik. Chiroyli mol ekan, ha? Bolasidan olsa ekan akalar. Birinchisimi, ikkinchisimi? Katta mol ekanda, qirg'izlar juda chiroyli mol ekan. Bo'yi 1,5 metrga olaveringlar, 1,5 metrga. Suti ham mujmal ekan. Suti ham mujmal. Uncha ma'rada, no? Bu yerda. Ha? Chiroyli. Qancha baho aytyapsiz bunga? 50 million aytishyapti. Qayerda moli? Gagarindan. Ha. Qochib qolgan bo'lsa aka. Qochib qolgan bo'lsa aka yaxshi-ku. Bu 3 oylik bo'g'oz bo'lsa ham borar, shu molda o'zi yaxshi ketadi Bahrom. 35 million so'rashibdi ena bola. Shu holatiga. Berishmadi. Shunaqa qilasiz. Charchamaysiz. Ha? Shu gumon ekanda, suti ham gumon ekan. Yaxshi mol ekan mana. Tak, mana uni bildingiz narxini? Yo'q, bu narxini ham bilmayman. Sizniki emasmi? Maniki shu ena bola. Buni chuvri tavakkal aka bilasizmi? Akalar, mana molni qaranglarda, bolasini qaranglar, bolasi zo'r ekan. Enasi ham bir 20 atrofida-yu. Tog'a o'tiring, o'sha o'tiring. Nima desa bo'ladi? Parodasi zo'r ekan mol. Qancha bo'ldi qo'naji? Yaxshi. 13 million, zo'r. Nima desa bo'ladi? Xullas mol yaxshi mol ekan. Bolasi zo'r ekan, shu qitig'i bor ekan. Sog'dirmas ekan, emib yurgan ekan. Dalada yurib ashlanib qoldi. Dalada yurib sog'masa ishlanib qolar ekan. Ana, tepyapti, ana, karate. 24 millionga bermayapti. Karate mol. Bog'lasi soqsa bo'lsa kerak. Soqsa bo'ladi. Gagarinda mol akalar, dehqonda mol. Bolasi uchun olaman deganlar telefon qilaverasizlar. Nomerni bering. 99 99 695 695 70 17 telefon qilaverasizlar akalar. Ismingiz nima edi? Berdi, bitta ko'rinib qo'ying, siz o'zingiz mana. Mana shu bolaniki, mana shu bola. Salomat bo'ling, Alloh berdi, omon bo'ling. Mana hozir realni 24 pochkaligini qarang. 24 ga mana savdo bilan berilmayapti. Nima bo'lyapti Zuhriddin? Ey, qancha bo'lyapti? 11,5 mi o'zi? 11,5. 12, 12. Manumi? Qisirmi bo'g'azmi? Siz kim aka? Sizni qancha qilyapti Zuhriddin? Sotyapti, birinchi sotyapti. Ya, suti bor qisir ekanda. Bitta yelini ham bir ekan. Ha, yaxshi. Bo'laveradi, barakasini bersin, zo'r. Akalar buni 26 million 500 ming qilishibdi. Yana bo'ladi. Xullas, bu qancha bo'ldi aka? 30 million kam bor ekan, hali bozor so'ramayapti. Yaxshi. Savdo bo'lmadi. Yaxshi. Qoching aka. Xullas. Nima ko'rsatishni bilmay qoldim bari. Bari nima mollar ekan. Odamlar ko'rsatib turavering. Suyimsiz qaraysiz. Aka yaxshimisiz? Charchamang. Hozir chiroyli bitta narsani oldiga kelgandim, yo'q bo'lib qoldim. Enasimi? Ha? Enasi 11,5 million bo'lyapti. Bolasini ovozi o'nachimi? Qancha bo'ldi ovoz? 2 oylik bo'g'oz. Sog'on. Sog'on 2 oylik bo'g'oz. To'rtta suti bu. To'rtta. Tepyapti-yu. Tepdi mana hozir. Ana. Qo'l tanlayapti, to'qa qo'l. Qo'l tanlayapti. Ha, qo'lda qarang. Semirmakin deyapti qo'lingizni. Egasida xizmatlari bor, labo xizmati bor. Yaxshi bola egasi. Lavo xizmati bor. Olib borib beraveradi, olib kelib beraveradi. Ketaveradi. Dastlabkasi ichida. Ha, hazil ekan. Bo'laveradi. Ketdik. Bu ham savdo bo'lyapti. Qancha bo'lyapti aka? Yana bola. Novvosmikin bolasi? Novvos ekan bola. Bola angish. Yaxshi bo'pti. Sotdik. Bo'ladi. Sotayotganlar yo'q. Ha? Olib keladi, olib sotayotganlar. Bor, kamda. Hop, 7 million xo'nachan akalar. Bular qanchadan bo'ldi ekan xo'nachinlardan ko'rsatib qo'ying. Nechi pul bo'pti aka bu? Qanchadan bo'lyapti ekan? Ha, Bular qanchadan bo'lyapti ekan? Tog'a? 72,5dan. To'ralasini Ha. bermadingizmi? Xo'nachinlarda akalar 7 million 250 mingdan berishmadi. 7 million 250 mingdan, yaxshi. Qiz savdo bo'ldi hozir. Qancha? 7 million. Qalaysiz? O'zi yaxshimi? Charchamay bo'lyapsizmi? Abdurahmon aka, assalomu alaykum. Yaxshimi? Omonmisiz? Necha bo'lyapsiz? Bu 8,5 qilyapti. Uchgan 9 qilyapti. 8 million 700 ming. 8 8,5. 8 million 700. 87 akalar xo'nasi. Xo'nasinlardan ko'rsatib qo'ying. Bu qancha bo'ldi aka? Qancha bo'ldi? 10 million 100. Assalomu alaykum. Qayerda moli? Ha? Shatda? Mindonda o tepa qaqirdanmi? Ha, guzardan. Ha. Yaxshi. Bo'laveradi. Bu qancha bo'ldi bu shved? 9. Yaxshi barakasini zo'r. Akalar shunaqa gaplar. 200 pulni qo'shasiz. Bo'lmasa qo'shing. Do'stim, qo'shing o'sha 200 mingni. Ya o'tib beradi. Ya qo'shing. Ya o'tib beradi. Bersa ol. Irim-pirim qilmang. Halla aka, qani arim bo'ladi? To'g'rimi? Arzon bo'lyapti, zo'r bo'lyapti. O'tib berasiz, birodar, aql etmayapsiz bolalarga. Yo'q. Sotdingizmi? 150. Ya 100 mingga qarayapsiz. Qana, Ha, bo'pti, 22 ga beraman. Arzon aytib qo'y. O'zi, bo'ldi bilinib turibdi o'zi. 22 mi? To'g'rimi? Ha, to'g'ri, olaveringlar, qiynamang. O'zi shishkalan narxi aytib qo'yibdi o'zi. Dehqon kelsa shunaqa qilmanglar. Barakasini bersin. Bunachi? Qancha bo'ldi bu? Assalomu alaykum. Kimisiz? Qancha bo'ldi? Ha? 16 million. Bo'g'oz bo'lsa? Qisirda o'zi kerak 16 million bo'ldi. Rahmat. Mana shu To'ybob xonasida qancha bo'ldi? To'ybob xonasida 16 chet Zo'r bo'ldimi? Zo'ri bormi 17 millionga? Bog' oldi. Qani? Bo'ldimi? Bu qancha bo'pti bu? 17 million bo'libdi aka. Ha, nariga. 7 million 400. Ha, mana bu. Mana 17 million 400 ming bo'libdi aka, mana shu. Yaxshi, go'sht ko'p ekan shu. Qisirmi bu? Qancha qilishdi buni? 14 million. 14 million. To'yda o'tkazaveradi bitta to'yda. Ha, yayraydi, maza qilasiz. Otib ham qoladi. Chaqirdi. Ha, chaqirdi, maqirdik, otib ham qoladi akalar. 14 million, yaxshi. Barakasini bersin. Zo'r. Chimyonuz? Chimyonuz. Hop, bu qancha bo'ldi, Bahromjon? Qancha endi? So'rashyapti 100 ga. 16 million 900 mi? Bermadingizmi? Nimaga bermadik? Foyda qolmayaptimi? Yaxshi. Chiroyli xo'rozin ekan akalar. Bu qancha bo'ldi ekan bu? Bu qancha bo'ldi do'stim? Qancha bo'ldi? Ha? Bermadingmi 14 ga? Buchi kichkinasichi? 9 yaxshi. Bahodir yaxshi. Televizorda ko'rsangiz lak bosalmaysiz yo bosalasiz? Bosasizmi? Ha, bo'ldi-da, qarang-da. Lak bosing-da. Oybek akam qani? So'rashib qo'ydi. Pulli so'rash. Maydalarni olmadim-da, maydalar. Maydalar ko'rsatish kerak. Qancha bo'ldi? Qancha bo'lyapti? Buchi? 16,5 ga bermayapti. Buni 16,5 ga, yaxshi. Bunisi kichkinasi. Kichkinani 13 million 300 ming so'rayapti. 13 million 300 ming, yaxshi. 13 million 300 ming. Tushdi, hali chiqadi televizorda. Zo'r TVdan chiqadi. Instagramga kam-kam qo'yish kerak aka. Hop, hop. Barakasini, bundan olsam yaxshi ekan. Sifatdan olsam aka, qalaysiz? Assalomu alaykum. Ha, rahmat. Necha pul bo'lyapti, ishi? 25 million, yaxshi. O'zi mesli bu qara akalar. 25 million. Mana oq angus. Xullas mana shuni ovoz akalar. Mana shuni ovoz. O, ovozi qancha? Ibrohimjon. Ibrohimjon necha pul bu filni bolasi? Ancha katta bu. Olmayman. Yo, necha pul bo'ldi? Necha pul aytyapsiz? Baho aytganingiz ham yo'q. Xo'p, xo'p, olmayman Ibrohimjon. Rahmat Anvarjon. Rahmat Anvar. Ibrohim necha pul? Narxni ham bilmaysiz. Sotsangiz bo'ldi. Yomon qildingiz, yomon ekansiz. Bo'pti Ibrohimjon. Aytib tasam oqtarayotgandim. Yaxshimiz tog'a. Siznikimi? Siznikimi? Yo, shu qiziqib turibman. Simental ekan, ha tog'a. Qayerdansiz? Mindondan. Mindonlimi? Qaqirdami, Guzardanmi? Chorvador ko'chadanmi? Ha. Rustam akamlar ko'chasidan. Ilohim, ha, Rustam. Domla tuzukmisiz? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz domla? Qaynog'am bo'ladi. Tog'a? Chiqarib yuborasan. Ber malades. Omadingizni bersin. Rahmat. Siz ham Mindon. Elvon fizmasini bitirgan ikkita domlalar yuribdi ekan, zvaniyasi mayor ekan degan. Xo'p bo'ladi. Xo'p bo'ladi. Rahmat, salomat bo'ling. Zo'r, ilohim ota-onangizni orzu havasini ko'ring. Rahmat. Martabangiz bundan-da ulug' bo'lsin. Rahmat, salomat bo'ling. Qancha bo'pti bu? 20 100 kam 22. 21 million 900 ming bo'pti akalar. 21 million 900 ming. Barakasini bersin. Bo'g'oz ekan. Akalar, mana tog'amiz. Tog'amiz mol olib chiqishibdi. Qosh tog'a. Bundan 10 yil keyin ham ko'raverasizlar qosh tog'ani. Necha pul bu bo'g'ozmi? 8 oylik bo'g'ozmi? Necha pul o'qatyapsiz? Qancha? Yo, yengilroq ayting, 30 demi? 30 million. Aytmoqqa oson xolos. Sherzod aka, to'g'rimi? Ha, do'ppilaringiz yarashgan. Yaxshi. Do'ppi kiyish kerak. Ha. Hali ham olingansiz. Birov bilmagan. Bozor qancha qildi? Bozor 24 million 300 ming. Bermaysiz 24 million 300 ming. Dehqonmisiz? Qayerda moli? Bitta gap aytaymi? Mindonlisiz, yaxshi odam ekansiz. Rosa pishiqlik ham odamni o'ziga ziyon qiladi. 24 million zo'r pul bo'libdi. Qani o'sha xaridori? Bu semental emasda bu. Ha, qulog'iga belgani taqib olib chiqishyapti-da hozir. Nomer bering. Oqil, ammo yelinlari zo'r ekan, ha. Yelinlari zo'r ekan. Nechtasi ikkinchisigami? 94lik ha. 011 96 55. Baraka toping. Otangiz bir duo qilib qo'ysin ha. Omon bo'ling. Bu birinchisiga bo'lsa ushatadimi? Ha. Bo'ldi, baraka toping. Rahmat. Egasini oling, mana egasi. Aka. Uchalasi 10 milliondan savdo bo'ldi aka. 10 milliondan? 30 million. 30 million. Bersaman 11 dana bermaysizlarmi? O'shani aytyapmiz, ot baraka olib keladi bozorga deyapman. Baraka toping. Barakali insonlar baraka olib keladi. To'ppa to'g'ri. Mana savdo bo'lyapti. Qancha? 91 aka. Yo'q, hozir qancha bo'lyapti bu? 10 million so'rayapsiz. Ha, Nomerini 10 yozib million. qo'ying Bag'da aka. 91lik 654 69 66. 91lik 654 69 66. To'g'rimi? Qayerdagi ot? Oltiariq. Beraverasizmi unga? 10 million. Yaxshi. Nechi pul bo'ldi bu? 21 million bo'libdi aka, 21 million. Yaxshi. Ko'rsamas zo'r. Otlar akalar xullas 10 milliondan 30 millionga, hozir 11 millionga narigisini berishmayapti ekan. Qiziqqanlar telefon qilaverasizlar. Ma, tepmasin, qarab turib olay. Tepsa ham olma. Yaxshi, barakasini bersin. Nima? Simental. Simental. Qisir ekan, qochmas ekan. Bachadoni rivojlanmagan ekan. Doktor ko'ribdi. 42 million boqayapti ekan, 39 millionga berishmabdi. Bo'yi 1,5 metrdan baland. Navvoz qo'yish foydasi yo'q ekan. Ammo tozalashtir simental ekan-u. Shunaqa, tog'a. Mol qo'yish foydasi yo'q-da, buni yemlab borish kerak, tamom. Bu qancha bo'pti, tog'a? Bilmadim. Qancha bo'pti? Ha, mana, tog'a. Buncha qochib ketyapti. O'rtog'ingiz? Men pastlarni ko'raman. Ha, baraka. Mana Navoz akamniki ekan. Egasini topolmayapti Navozni. Sразу lakni bosib. Baraka toping. Hali kechroq chiqadi. Videoda yakunrog'ida ko'rasiz, xudo xolasa. Rahmat, salomat bo'linglar. Omon bo'linglar. Tinch aka. Shunaqami? Tuzukmisiz? Nima gaplar? Tinchmisiz? Aka. Qanchaga? 44,5 bo'ldi. Nima? Qo'liga qaysi? Oy, boz ikkita shvedni. Jupini. 44,5 bo'ldi. Sotib yubordingizmi? Ko'rsatib qo'yarkanmanda borib a? Oshiribdi qolani yog'ida ikkita shved. Tarozi chiqdimi tarozi? Tarozini ham makamlab qo'ydik, betonlar. Yo, necha kilo chiqdi? Tortmadingizmi? Tortganimiz yo'q. Tortgan. Bular sotilibdimi bular? Siznikimi? Qancha sotildi bu? 25 million 200. O'rtadagi, ha? Ha, o'rtada. Ha, nargisichi? Bu jupcha yo bitta sherigi bordi, u 42 ga ketdi. Bu yoq 42 ga ketdi, yaxshi. Jupi bor. Bu sizniki emasmi? Mana sizniki edi o'rtadagi. ha? Bu ikkovi. Bunisi qancha bo'ldi aka? Bunchalik bo'lgan yo'q, baho bo'lgan. Savdo bo'lgan. Qayerda mollari? Oltariq. Ha, Oltiariqdan chiqdilar endi. Ha, yaxshi. Barakasini bersin. Rahmat, omon bo'ling. Qancha bo'ldi bu Navoz? 20 million joydor Navoz. Ahadjon qayerga yo'l kiradi? Langa. Necha bo'libdi ko'rasizki? Qancha? 28 million 200 ming qilishdi. Siznikimi? Ota qo'y ushlab turibdingiz siz? Xo'nachi ushlab turibdi. Ha, xo'nachi. Bermasingmi? Bo'lmaydi, buni shartli oling. Xo'p bo'ladi. 28 million 200 ming. Ha? Ha. Dehqonchilik ekanda. Ha, 28 million 200 ga bermaysizmi? Yaxshi Navoz ekan. Ola go'shtda boqish kerak-da buni. To'g'rimi? Ola go'sht boqish kerak. Ana tepar ekan ham. Beringlar darrov. Kim o'zi? Nomer berasizmi? Ayting. Ayting aka. 93lik ha. 973 1450. 1450 973 1450. Rahmat. Bozorlar bersin. Bu boqib yuborish kerak buni. Rahmat. Yaxshi kunda sho'shaylik. Bular qancha bo'ldi ekan bular? Assalomu alaykum, olmaylar. Bu qancha sotilibdimi bu bola? Qancha? 27 million. Bo'zov ekanmi deyman a? Bo'zov ekanda qarang. Zo'r ketdi akalar. 27. Kim oldi? Ey, ey, Baxtiyor aka. Ha, yorasiz siz. Tarozi xizmati akalar, mana o'nlashtirib chiroyli qilib qo'yishibdi. Ulgurmadingiz. Ulgurmadingiz, foydasi yo'q. 89 kilomi? Ye, 1 kilo qo'shilib qolibman-ku. Aka qo'rmang. Arg'amcha mana shu yerdan bo'ladi akalar. Olaverasizlar. Tarozini yangilanlaringmi? Ha. Ketdi ana qisirlar. Nomer necha? Ketaveradi buyog'i. O'zbekiston bo'ylab ketaveradi tog'amiz. Necha nomer? 91. Fermalaringga borib 5 ta 10 ta mollarni sotib tortib beradi. 91lik 106. 106 61 67. 61 67. Mana qara, omad 18 ta namasini tayyor bo'lyapti. Qarzingiz ko'payib ketdi, bildingiz-a? Salomat bo'ling. Omon bo'ling. Tuzimmisizlar Otabek aka nima gap? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Omonmisizlar? Ishlar chekki-chekkimi? Boshga chaqirmayapsizlar sizlar. Necha pul bo'lyapti? Necha pul bo'pti mana? 31 million. Bu ikkalasi sotdimi shu? Iqbol aka? Qancha sotildi? Narigisi 1.21 ga. Nariginichi? 20 23,5 ga sotildi. 44 ga xullas, shunaqa bo'ladimi jupi? Ha. Ular shunaqa, barakasini bersin. Xo'p. Mana necha pul bo'ldi mana Dirmat aka? 23,5 million bo'ldi aka. Narigisi shveta? Bor. Ha, mana olami? Narigi 20 million savdo bo'lyapti. 20 qancha? 21 million. Ha, mana bu 20 million. Shvetni ham bilmaysizmi past aka? Mana narxini? Sotilibdi-yu bu. Qancha bo'ldi tog'a? 23 million 800. Bu 23 million 800. 21 million. Ha, 44 million. Ha, 44 million 400 ming. 44 million 400 ming bo'libdi ikkalasi aka. Yaxshi barakasini bersin. Qadrdonlar, xullas shunaqa. Tanish bilsangiz ko'ra like bosib qo'yasizlar. Bittadan kommentariy yozib qo'yasizlar. Ey Mart tog'a, ha Mart tog'a. Bozorda oxirida qancha sog'inmi? Yo suti bormi? Qanchaga oldingiz? 3 million. Yaxshi. Bu qancha ketdi bu? 10 millionga ketdi. Akalar kelib o'rtoqlar. Mart tog'a sotasizmi, boqasizmi? Ha, yaxshi boring. Bo'lsa nomeringizni olib qo'yardim. Sotaman. Bo'ldi. Qulluq bo'lsin. G'unachinda. Haligini kichkina qilsa. Sog' bo'linglar. Xo'p, qadrdonlar, shunaqa gaplar. Xato va kamchiliklar uchun uzr so'raymiz. Qaddingiz va qadringiz baland bo'lsin. O'zingizni o'zingiz uchun qolaversa, yaqinlaringiz uchun ehtiyot qiling, unutmang. Biz yana uchrashamiz. Salomat bo'linglar. Sireljon kelasimi? Juda qo'l bo'lib ketdingiz bugun. Qancha bo'ldi aka bu? 73 aka. 7 million 300 ming yaxshi. Sireljon.